O'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, Adin Express sayti orqali FUT65 promokodini aktivlashtirib, $100 bo'lgan bonusni qo'lga kiriting va pul ishlashni boshlang. Sayt manzili kommentariyada. Assalomu alaykum futbol sevar do'stlar. Siz Futbol olami kanalini tomosha qilmoqdasiz. Eng so'nggi futbol yangiliklari faqat bizda. Qonunda boshladik. Portugaliyalik futbolchi yaqindagina Italiyaning Canal Plus Sport Italia mehmoni bo'ldi. Qiziqarli o'tgan suhbat davomida Ronaldo o'z ichki kechinmalarini o'rtoqlashib o'tdi. Hozir e'tiboringizga Ronaldo tomonidan yangragan nutqni havola etamiz. Futbol bu mening hayotim, mening his-tuyg'ularim va hayotdan lazzat olishimni ta'minlab beruvchi ovunchog'imdir. Biz har kuni o'z ishidan norozi bo'lgan insonlarning so'zlariga quloq solamiz. Shuni unutmaslik lozimki, mehnat pul ishlab olish uchun amalga oshiriladi. Mening holatimda esa vaziyat biroz o'zgacharoq. Men yaratgandan o'z sevgan mashg'ulotim bilan istaganimcha shug'ullanishimga imkon bergandan minnatdorman. Siz og'ir va mashaqqatli mehnatsiz hech narsaga erisha olmaysiz. Siz o'zingiz sevgan ishga bor e'tiboringizni qaratishingiz va bu mashg'ulotga borlig'ingizni bag'ishlashingiz shart. Bu ulkan g'alabalar uchun muhim omil ekanligini unutmaslik lozim. Hayot men uchun javobsiz topishmoqqa o'xshaydi. U menga har kuni yangidan yangi bosh qotirmalarni tayyorlab qo'yishda davom etmoqda. Barchasini o'z joy-joyiga qo'yish va topishmoqlarni muntazam bajarib borish uchun tartib va intizomga qattiq rioya etishingiz kerak bo'ladi. Agar sen o'z tanang va uning xohishlarini boshqara olsang, kelajakda seni ulkan g'alabalar kutmoqda. Men doimo yaxshi ruhiy holatda bo'lishni istayman. Bu o'zimga bo'lgan ishonchning ortishiga xizmat qiladi. Bu haqida ko'p bor ta'kidlaganman. Men o'zimni ideal inson deb hisoblamayman. Men ham barcha singari insonman va mening ham tanam et va suyakdan iborat. Menda ham sizlar singari quvonchli va muammoli kunlar mavjud. Kerak bo'lmagan so'zlarni aytib qo'yganimni sezsam, doimo birinchi bo'lib uzr so'rash qo'limdan keladi. Yosh o'tgani sari inson o'z xatolarini yanada yaxshiroq his etib boradi va undan to'g'ri xulosa chiqaradi. Meni yomon ko'rgan insonlarga qarshi hech qachon reaksiya bildirmaganman. Ular o'zlari sezmagan holda menga kuchli motivatsiya berishadi. Ayniqsa mehmonda kechadigan o'yinlarda muxlislarning aksariyati menga bosim o'tkazishga urinishadi. Ochiq va ajoyib. Seni yomon ko'ruvchi insonlarda ham o'zing uchun foyda chiqara olish juda muhim. Bilasizmi, men doimo kurashda bo'lishim uchun dushman zarur. Bu ishimning ajralmas bir bo'lagi desam adashmagan bo'lamiz. Muxlislar to'p mening oyog'imga kelib tushishi bilan hushtak chalishadi. Bunday holatni birinchi bor 17 yoki 18 yoshimda chuqur his etgan edim. Bu men uchun hech qachon muammo tug'dirmagan. Insonlar mening ustimdan kulishlarini, haqorat qilishlaridan hech qachon xafa bo'lmaganman. Barchasiga futbol maydonida javob qaytarishga harakat qilaman. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.